Hamma maqtab qolsa qochganing yaxshi. Maqtov joning uchun yoqilgan olov. Haddingda jim turgil tuproqqa o'xshab axir, sen emassan lashkarga yalov. Agar yalov bo'lsang edi boshqa gap, hilpirab har yoqqa borsang yarashgay. Gar chindan emassan e'tibor talab, bosh egib sukutda yursang yarashgay. Sezsangki qaysidir ishingdan nogoh senga esib kelgay maqtov shamoli, shu ishsiz o'lmasang qilmagin avlod toki balolardan qolgaysan xoli. Har kasning og'zidan sochilgan maqtov har qaysi og'izdan sachragan tupuk. Tupuklar yog'dirmay har bitta tarnoq tez-tez xato qilib turgan ham tuzuk. Toki xatoyingdan quvonsin avom. Toki muhabbati bo'lmasin ziyon. Toki bir kun umring topganda itmom, chekib yurmasinlar yasama faryod. Akrom Malik.